Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Kanalimizga xush kelibsiz. Anchadan beri kanalimizga video qo'yganimiz yo'q. Просмотр larimiz ham tushib ketib qolibdi. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana shu yerdan sizlarga yumshoq уголок larni bir qator обзор ini tayyorlab beramiz. Videoni boshlashdan oldin bittadan like ni bosib, kommentariyaga siz bizni qayerdan kuzatyapsiz, shu haqida yozib keting. Mana shu уголок imizdan boshlayveramiz. Mana shu уголок размер dan boshlaymiz. 2.30 ga 4.30 размер da komplekt stoli, 3 tadan puflari ham bo'ladi. Stollari ham baquvvat, suvga chidamli MDF materialdan bo'ladi. Mana. Уголок ni materiallari ham tukli, qimmat materiallardan bo'ladi. Arqa tomonlari ham o'zini materialda bo'lgan. Xohlaganlarga boshqacha ranglaridan, boshqacha размер lardan ham tayyorlab beraveramiz. Shu komplektimiz narxi, Amir modelimiz narxi 7,5 million so'm stoli bilan birgalikda. Vodiy bo'ylab доставка mutlaqo bepul. Aloqaga chiqib заказ berishlar mumkin. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda chiqarib beramiz. Обзор chi Bilol kanalidan oldim desalaring, chiroyli qilib chiqarib berishadi. Mana. Bu tomonda ham har xil ranglarda. Bu yoqda Bugatti modelimiz размер i 4.40 ga 2.40 размер da 3 ta pufiga 4 ta yostig'i bonusiga qo'shib beriladi. Stollari ham bo'ladi. Materiallari ham qimmat material. Mana tukli material bo'ladi. Qo'llariga ahamiyat berasizlar, dizayn bilan ishlangan. Shu komplektimiz 8,5 million so'm. Har xil ranglarda bor. Bu yangi chiqqan model ekan. Спинка lari suriladigan, спинка lari ham dumaloq shaklda ishlangan. O'ta chiroyli bo'lib, materiallari ham yumshoq materiallardan bo'lgan. Размер i 2.30 ga 3.30 размер da stoli pufiga ham bo'ladi. Buni narxi 9 million 500 ming so'm chiqadi. Vodiy bo'ylab доставка mutlaqo bepul. Endi u yoqqa o'tamiz. Bu tomonda 007 modeli размер i 3.30 ga 2.30, 4 ta pufiga плюс stollari bilan birgalikda 7 million 700 ming so'm chiqadi bu. Materiallari ham chiroyli materiallardan. Mana har xil ranglardan bor. Manzilimizni aytib o'taman. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'onda joylashgan. Bemalol kelib, ko'rib olib ketishlaring ham mumkin. Pastda nomerlar bor, aloqaga chiqib заказ berib, chiroyli qilib olib ketishlaring mumkin. Xohlaganlarga boshqacha размер lardan ham tayyorlab beramiz. Bu tomonda mana kapalak modellari har xil ranglardan bo'ladi. Kimga qanaqangi rang, uyga qarab ranglarni moslab ham beramiz. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 2.30 ga 4.30, stoli, 3 tadan puflari ham bo'ladi. Materiallari моющий material buni. Yosh bolalar uncha-muncha narsa kir qilib qo'ysa ham, artib yuvib bemalol ishlatishingiz mumkin. O'tiradigan yerlari esa pampers пружина da bo'ladi. Xohlagan rangingizda tayyorlab beraveradi. Kapalak modelimiz narxi 6 million 600 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda chiqarib berishaveradi. Bu tomonda ham har xillaridan bor. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta-bittadan like ni bosib, kommentariyaga siz bizni qayerdan kuzatyapsiz, shu haqida yozib keting. Bu videoni shunaqangi уголок olmoqchi bo'lgan do'stlaringga jo'natib qo'yinglar. Videoda layklarni bosib, поддержка qilib turamiz. Hammaga rahmat.